Bugunuz taqdim etadi. Davron ko'p qizlarni, ko'p aktrisa qizlarni aldab-aldab boshqasiga uylanib ketishadi. Shu gap qanchalik to'g'ri? Shuncha intervyularga bordim. Mardona bilan to'y tuzilgani rostmi? To'yimiz bo'ladigan paytda karantinga kirib qolganmiz. Ba'zi bir sabablarga ko'ra biz urushib qoldik-da, kinoda o'ynamay qoldik biriga. Nori hozir og'riq, betok. Voy, menga ruxsat beringlar shunaqa o'zim. Shu gap rostmi? Rostdan barnikmisiz? Nora kim? Noriga uylangan bu bola deyishyapti-yu degan. Hatto Zarina ayolimni tushiga ham kerak, ha. Rash qilib chiqqan. Agar o'shanda mashinadan tushirayotganimda bir gapni aytmaganda men uylanmagan bo'lardim. Assalomu alaykum, Yashin TV YouTube kanalining aziz muxlislari. Bugungi studiyamiz qahramoni barchamizga taniqli bo'lgan seriallardan biri Qodirxon serialining bosh qahramonlaridan biri Davron aka Asqarov hisoblanadilar. Assalomu alaykum Davron aka. Assalomu alaykum barchaga, Yashin TV kanali muxlislariga va bizani muxlislarimiz Qodirxon serialini muxlislari Yashin TV kanalini oldindan kuzatamiz. Juda ham shov-shuvlarga boy kanal. Xudo xolisa mani intervyum shov-shuv bo'lmaydi degan umiddaman. Shov-shuvlar, hamma savollarni hech qayerda berilmagan savollar aynan bugun ochiqchasiga gapirib savolga javob berasiz. Bo'ladi. Shuncha intervyularga bormayman. Bugun ushadik sizni o'zi. Davron akani mana hozir xonadonda syomka jarayonlari ketyapti Qodirxon serialining. Aynan shu yerni o'zida ushladik va biz hozir mehmonxonasida intervyu tashkillashtirdik. Davron aka, ilk savolim o'sha Qodirxon seriali bilan sizni ko'pchilik taniydi. Ushbu serialga kirib qolishingiz qanaqa bo'lgan va ikkinchisi, boshqa seriallardan ko'ra aynan ushbu Qodirxon serialda tanilishingizga sabab nimada deb o'ylaysiz? Qodirxon serialiga kirib kelishimga birinchi katta sabablardan bittasi bu otamlar. U qanaqa sabab? Otam kinoga kirib kelishimga sababchi bo'lishgan, chunki men maktabda o'qituvchilik qilayotgan paytimda, Qo'qonda o'qituvchilik qilayotgan paytimda casting bo'lyapti. Kelib o'zing nomadingni sinab ko'r. O'tsang o'tding, hech bo'lmasa bitta ikkita epizodni ko'rinsang ham televizorda chiqasan deyishgan. O'sha maqsadda kelganman, yo'lda castingda keyin yaxshi qabul qilib, bosh rollardan bittasiga olishgan. U Advokat seriali edi. 70 seriyadan iborat. Nu, yo'lda unaqa omadli chiqmadi. Keyin Qodirxon seriali. Qodirxon seriali boshqa seriallardan ko'ra o'ynaganlarimda, o'zi 3 ta serialda o'ynaganman. Omadliroq kelganining sababi birinchidan aktyorskiy sohasida men o'qimaganman. Bu sohadan xabarim yo'q edi. Boshida o'ynagan 2 ta serialim menga maktab bo'lgan. Va menga juda ham katta maktab bo'lgan bu Qodirxon serialida otam rollaridagi Mirza Aziz. Mirza Azizov bo'lmaganlarda menimcha bunaqa manni bunaqa olmadim keladi deb o'ylamayman. Mana siz hozir aktyorskini tugatmagansiz-ku, birdaniga kinoda bosh rollarni o'ynash sizni dovdiratib qo'ymagan? Nega dovdiratadi? Endi birdaniga katta rolga chiqib ketish kichkina personajlardan ko'ra. Vaziyat shuni taqozo qilsa, u sizga kattami kichkinami bilinmaydi. Unda oddiy hayotingizda yashab o'tib ketaverasiz. O'sha hayot tarbiyalab, o'sha joyga chop keladimi? Xudo sizga o'sha narsani ravo ko'rmasa, u narsa chiqajon sizni boshingizga kelmaydi-da. Bu rizqim shu yerda qo'shilgan aka. Davom ettiryapman. Oxirgi 1 yil, 2 yil ichida Davron qanchalik o'zgardi? Katta o'zgardi lekin. Masalan, qancha o'zgardi? Salbiy, ijobiy? Endi agar tashqi ko'rinishi hisobga olmaganda xarakterni hisobga olib aytadigan bo'lsak, Davron yo'q deyishni o'rgangan odamlarga. Keyin oldin juda ham bo'sh edim. Hech kimga rad javobini bera olmasdim. Hech kimni aybini yuziga yeta olmasdim. Menda ayb bo'lmasa ham indamasdan ketaverardim. Hozir ham indamayman, hech qachon gapirib, muhokama qilib o'tirmayman, lekin o'sha o'zi bilan yuzma-yuz bo'lganda yuziga yeta olmayman. Oldim, naq qila olmasdim. Chunki hayot shunaqa tarbiyalab olib kelib qo'yar ekan, vaziyatda qazo qilib qo'yar ekan. Avvalgi Davron ha dirdi, hozirgisi yo'q deyishni o'rgangan dedingiz. Ha deb ko'p pand yeganmisiz?
Menimcha hamma shunaqa bo'lib ko'pman desa kerak. Bu hayot o'zi beshafqat. Unda yashash hamma masalan oddiy misol qilib aytadigan bo'lsak, Toshkentda hamma yashash uchun kurashadi. Shu jumladan siz ham, men ham hamma yashash uchun kurashadi. Oilangiz boqish uchun kurashasiz. Shu nisbatdan olib qarasangiz, o'zingizni hayotingiz yaxshilanishi uchun birovga yo'q deyishni ham bilish kerak ekan. Hammaning ko'ngliga qarab, hamma narsaga xo'p deb yurursangiz, sizdan foydalanishni boshlashar ekan. Ko'p shundan pand yeganim uchun majbur bo'ldim yo'q deyishni o'rganishga. Yigit bolani nima yiqitadi, Davron aka? Yo'qchilik. Sizda bo'lgan? Yiqiladigan darajada bo'lmagan. Pulingiz qolmaydigan paytda. Unaqa vaziyat ko'p bo'ladi. Kerak bo'lsa hozir ham bo'ladi. Har bir erkak kishining boshida bu vaziyat bor. Ming u balki otasidan boylik qolgan bo'lishi mumkin. Lekin erkak kishi o'zi harakat qilaman desa, hech qachon cho'mchigida g'oyibdan pul paydo bo'lib qolmaydi. O'zi harakat qilishi kerak. Eng og'ir vaziyat u mana endi tushunib kelyapman. Uylanganingizdan keyin bo'ladi. Uylanishingizdan oldin o'zingizda yo'q bo'lsa, u o'zingizning muammoingiz, o'zingiz uchun kuningizni ko'rib o'tib ketaverasiz. Erkak kishi hech qachon och qolmaydi-da. Kerak bo'lsa mardikorchilik qilib bo'lsa ham pulingizni topib ketaverasiz. Lekin uylanganingizdan keyin agar pulingiz qolmasa, unda ayolingiz nimadir so'raydigan bo'lsa, undan og'ir narsa yo'q. Erkak kishi qayerdan topishni bilmay qoladi. O'sha paytda ichingizga qattiq ta'sir qiladi-da. Tushunadi. Davron ko'p qizlarni, ko'p aktrisa qizlarni aldab-aldab boshqasiga uylanib ketdi deyishadi. Shu gap qanchalik to'g'ri? Nega hamma intervyuga chaqirganlar savol bergisi keladi? Chunki biz ham ommadan yig'ilgan savolni beramiz. Savol bersangiz, bo'lmasa aniq qilib bering. Marjona bilan to'y uzilgani rostmi? To'g'risini aytinda Davron. Yo'q. Chunki to'y buzilishi uchun fotiha bo'lishi kerak. Fotiha bo'lmaydi. Yo'q, bizda hech nima bo'lmagan. To'g'ri, ba'zi bir paytda balki shunaqa vaziyatlar bo'lib, munosabat yaqinlashgan bo'lgan taqdirda ham biz uni ochiq-oydin ro'yob qilib bir-birimizga aytmaganmiz ham, aytmaymiz ham. Marjonaning o'zini oilasi bor, mening o'zim oilam bor. Yaqinda farzandli bo'lishdi. Ilohim umri bilan bergan bo'lsin, tabriklayman. Men o'zim ijtimoiy tarmoqlarda tabriklamadim. Shu intervyu orqali tabriklab qo'yaman. Chunki u paytda o'zimda nimadir muammolar bor edi, ijtimoiy tarmoqqa uncha e'tibor bera olmayotgan paytim edi. Meni ham ayolim ko'paysa degan bo'lib yaqinda xabar topdim. Ayolim mazasi bo'lmagani uchun men o'zim xayolim joyida emas edi. Shu sababdan ko'pchilik aytishadi, to'g'ri, endi 1,5 yilmi bitta partnyor bo'lib o'ynadik. Ko'pchilik sizlarni hattoki sevishganga ham chiqarib yuborishdi. Hattoki primoylarda rash qilishingiz ochiqcha bilinib turardi. Hatto men zaps qo'ygan ham narsani menga sovchi qo'ymoqchi ekan deb Marjona o'qiganimda nima deb jahl bilan roza tarq qildi. Bu yerda har bitta mana siz san'at sohasida shuncha odamlar bilan suhbatlashyapsiz va o'zingiz ham yaxshi bilasiz. San'atda hech qachon nima desa bo'ladi, PR-siz hech qaysi san'at yurish qiyin. Demak, bu PR edi shunaqa? Albatta. Ba'zi qismlarida balki bo'lishi mumkin. O'sha paytda odamlar o'sha intervyularimizdan qirqib olardi. PR qilmasdan oddiy gaplashib o'tirganimizda tarqab ketardi. Chunki biza tushimizga ham kirmagandi, bizni buncha muxlis kuzatadi. Va bizani rolimiz shunchalik odamlarga ta'sir qiladi deb. Men shu darajada muxlislar ko'rdim. Yaqinda Qo'qonda bir muxlisani uyiga borgandim. 9 yoshida yiqilib tushgan qizcha ekan. Umuman tana ishlamay qolgan. Xudoning qudrati bilan yarim tana ishlashni boshlagan. Menga muxlislik qilishgan ekan. Men borganimda shunaqa yig'lab qiz xursand bo'ldi. Yaqindagina adalar telefon qilishdi-da, kelganingizda mehmon qilamiz. Sabab nimasi? Qizim 70% ga tuzalib ketdi. Pastda 80% gapiryapti deyishdi. U qizni ko'chada dugonalari ham nogiron deb shu darajada xo'rlashgan, u qiz ko'chaga chiqishga qo'rqqan. Har xil holatlar, xudoga shukr qilaman, bizada hammasi yaxshi.
Nu gap so'zlarga keladigan bo'lsak, gap so'zlar bo'ladi bundan keyin ham. Marjona bilan shunaqa o'rtoq bo'lganmiz. Hatto sansirab gaplashardik bir-birimizni. Bemalol xohlaganimizcha muomala qila olardik bir-birimizga. I hamma narsani birgalikda kelishib, gaplashib amalga oshirardik kinoda ham. Kinoda ko'p kino proyektlarda ko'raman, faqat rejissyorning fikri bilan ish qilishadi. Bizda unaqa bo'lmaganligini sababidan bizda partnyor bilan o'zaro muhokama bo'lardi. Shu orqali biz yaqin do'st bo'lib ketganmiz. Nu oxirida ba'zi bir sabablarga ko'ra biz urushib qoldik-da, kinoda o'ynamay qoldik biriga. O'ynamay qoldik, undan keyin yana gap so'zlar bo'lib ketdi. Undan keyin yarashdik dedik. Yarashdinglarmi shunda? Ha, yarashdik. Yarashganimizdan keyin ham gap so'zlar bo'ldi. Nu o'yladim, bu gap so'z tugamaydi, to'xtamaydi. Shuning uchun lutsi e'tibor bermaslikka harakat qildim. Keyin siz Marjona bilan bitta serialda tushganingiz uchun ko'pchilik siz bilan Marjonani o'sha serialda o'rganib qolishdi-da. O'rtada Nora kirib kelganidan keyin Norani qabul qila olishmadi biroz payt davomida. Undan keyin Nora bilan sizga o'rganib qolishdi. Endi boshqasini qabul qila olishmayapti. Nora bilan munosabatlaringizchi? Mana shuncha payt ko'p emas, 3ta 4ta partnyorim bo'lgan. Lekin ichidagi eng sodiq, eng birinchida men bilan birga ishlagan partnyorim Nora bo'ladi. Advokat serialida 4 yilmi 5 yil oldin advokat seriali birinchi serialim bo'lgan. Nora bilan partnyor bo'lib, kelin ko'ynak kiyib to'yimiz bo'ladigan paytda karantinga kirib qolganmiz. Unda ham o'sha turmush quriladigan holatga kelgan serialda keyin karantinga kirib qolganmiz. Noraning xarakteri o'sha paytdan bilardim. Nora juda jiddiy xarakteri. Hayotdan tashqarida qachonki yaqin bo'lsangiz, u o'zini xarakterini ko'rsatadi, lekin begona odamga umuman xarakterini ko'rsatadigan qiz emas. O'sha xarakterini hurmat qilib, Nora bilan pastdi 5 yildan buyon do'stmiz. Do'st. Advokat serialidan oldindan tanirdim, jurnalist seriali orqali. Jurnalist serialida o'sha odamlarni dublyaj ofisiga Nora ovoz bergani kelardi. Jurnalist serialida o'zi rol ijro qilardi. Bilmasam, lekin Nora bilan unaqa munosabatimiz yo'q. Bunaqa gap-so'z menga kerak emas. Instagramingizda aynan yangi tadbirida Nora bilan intervyu berayotganlaringizni suratini qo'ygan ekansiz va shunda kommentariya yozgansiz. Yangi yilda sevishganlar ayro bo'lishmasin, shoshib qaror qabul qilishmasin degansiz. Lekin bunga ko'pchilik kommentariya yozgan. Nega xor qildingiz o'zingiz? Nega unaqa qildingiz o'zingiz Nora bilan deb. Shunga javob bering. Nimaga bunaqa izoh qo'ydingiz? Shurasini. Bu izoh aslida, ki bu yangi yil sonida ketadigan dastur bo'lgan uchun, bu sonda biza borganimizda buni o'zimiz o'ylab topmaganmiz. Har bitta qo'shiqchi chiqqanda orasida she'r aytishimiz kerak ekan. O'shanda yaxshi ham aytdim. O'shanda xayolimga keldi bir Nora dedim, men shuni gapirsak edim, Nora ham aytdi, shuni gapirsak intriga bo'lib ketadi, yana gapsiz bo'lib ketadi dedik. Dedik, gapirmasangiz bo'lmaydi deyishdi. Keyin o'zlari o'sha yozib bergan nimada spiska bor ekan. Har bitta ashulaga moslab shunaqa so'z yasashgan ekan. O'sha yerda o'qib bergandik. Nu bu unaqa e'tibor beradigan narsa deb o'ylamayman lekin. Chunki bir narsa bor-da, meni hayotimda Instagram boshqa o'rinda turadi, shaxsiy hayotim boshqa o'rinda turadi. Instagramda oborayotgan hayotimda meni oilaviy hayotim yo'q. Men oilaviy hayotimni unaqa qo'ymayman. Oilaviy ayolimni ham qo'ymayman. Qo'yishim mumkin. Ba'zi bir mem shunaqa narsalar orqali prikol qilib boshqa joyda bo'lsam, uyda bo'lmasam, ayolimga hazil qilib qo'yishim mumkin. Lekin hech qachon o'zini yuzini qo'ymayman. O'zini ommaga nima qilmayman? Chunki u mening shaxsiy hayotim. Noradan qizg'anmaydimi ayolingiz? Qizg'anadi. Qizg'anadi. Nafaqat Noradan. O'rtoqlarim bor-da, Zarina Yo'ldashova. Zarina Yo'ldashova, Azoda, blogerlar. Bular bilan biz ko'p o'tirib turamiz. Bahrom akam Zo'r TV. Hammamiz bitta guruhimiz ko'p o'tirib turardik, to'ydan oldin ham ko'p yig'ilardik, rashk qilardik. Hatto Zarina ayolimni tushiga ham kirgan. Rashk qilib chiqqan. Keyin men Zariga aytganman. Zari, ayolim senda shunaqa rashk qiladi. Juda rashk. To'y, ha, juda. To'yimga ham iloji bo'lsa dedim. Spa bo'lib kelib, yaxshi yurib, yaxshi ket, bo'lmasa bu to'yda ham tinch qo'ymaydi men degandim.
Yaxshi Zarina ham ancha shustri chiqdi. To'yimda ayolimga gulob keldi. Gulob kelib qo'yib. Ya yaxshi, endi ayol kishi baribir rashk qiladi. Ming sizga bilintirmasa ham har bir ayolni ichida agar musulmon ayol bo'lsa ichida rashk o'tkazadi. Lekin me'yorida. Mani ayolim menga uni aytmaydi. To'yda uni aytardi. To'ydan keyin har bitta erkak o'zini holatini tushuntiradi. Hozir unaqa gapirmaydi. Noraga keladigan bo'lsak, Noradan unaqa rashk qilmaydi, chunki Nora bilan anchadan buyon o'rtoqmiz. Man Nora bilan telefonda gaplashsam ham ayolim eshitib o'tiraveradi. Bu unaqa narsa. To'ydan keyin eng muhimi bu birinchi o'rindagi narsa ishonchi deb o'ylayman. Qancha ishonmasangiz, qancha uni shu yo'ldan qaytaraman desangiz, shuncha odam o'sha tarafga qarab talpinaveradi. Nimadir sizga buni ko'rma yoki kirma desa, nima bor ekan deb qiziqib borgingiz keladi. Hayot shunaqa oddiy. Ayoli sizden neç yaş kiçkine? 9 yaş. 9 yaş. Ha. Neç yaşlar şimdi sorumamız? 18. 18. Ha. Yaxşı görüştünüz. Yok ki ha. sosyalik. Yaxşı görüştüm. 14. fevralda tanışken ikiniz. 14. fevralda tanışken mi? Kanaka Bunda hem tanışkansız. kanaka boyun. 14. fevral günü tanışken mi? Flora kafesinde tanışken mi? Flora kafesinde ben aldığından oturamam. Çünkü Flora kafesini Futbol ko'rarkansan. futbol ham ko'ramiz. Nima bo'lsa u yoqda bizga xuddi bir ikkinchi uyimizdek bo'lib qolgan. Chunki u yoqni xo'jayinlari bizani serialni muxlislari bizada bosida taklif berishgan. Bizada serialni syomka qilinglar deb onalari ko'rarkan serialni. O'sha yerdakiga yaqin bo'lib ketganmiz. Bizga har taraflama yordam berishadi. Lokatsiya topolmayotganimizda har doim murojaat qiladigan joyimiz bor. Shuning uchun ham Flora kafesida o'zi kinodan oldin ham u yoqda o'tirardim. Akalarim bilan hammamizni nimamiz. O'sha paytda bizga taklif berishdi, biz qabul qildik o'sha yerda. Va men tushimga ham kirmagandim, bo'lajak ayolimni Floriyadan topaman. U yerda hayotida birinchi marta borgan bo'lgan opalari bilan. Borib adashib kelib qolgan. Ko'rib qoldim. Opasini tanirdim. Opalari salom alik qilib yurardik. Keyin so'radim, kim bu? O'zimga bir nechta yoqqani uchun ham keyin yoshini bilganimdan keyin juda yosh ekan dedimda. Qani deb taqdirni o'ziga qo'yib berdim. O'sha kuni akam aytdi, что uylariga tashlab qo'y, bor kuzatib qo'y, taksi to'siq bilan qilishmoqchi edi. Keyin to'xtanglar, men olib borib qo'yaman. Chunki opasi bilan men o'zi yaqin o'rtoq edim. Men olib borib qo'yaman dedimda, oldim. Uygacha gapirmadi. Soat bir kechki 8, 8 yarimlar, 9'lar atrofi edi. Agar o'shanda mashinadan tushirayotganimda bir gapni aytmaganda men uylanmagan bo'lardim. Men uylariga borib tashaganimda borgunimgacha qiz gapirmadi, umuman hech nima demadi. Qaysiga? Borib tushayotganda sezib turibman, qarab turibman, nimadir gapirmoqchi gapirolmayaptida. Keyin tushishidan oldin aka siz bizani yomon qiz deb o'ylamang, biz bunaqa payt ko'chada yurmaymiz o'zi deb yugurib tushib chiqib ketvordi. Shu gapidan keyin dedim dedim shu ekan taqdiri dedim. Keyin shunaqa qilib undan keyin qaytib ko'rishmadim. Qaysi san'atkorni qiz adashmasam? Aytmaysizmi? Hoy. Ayting. Yo, ayting. O'shandan keyin qaytib gaplashmadim. Faqat Instagram orqali salom alik qilardim. Faqat salom alik qilardim, o'zimga qoyil qo'yaman. Unashtiriladigan, sovchi yuboradigan kunim manzilingizni bering deganman. Manzilingizni bering desam u hayron bo'lgan, nimaga deb. Uyimdagilarni yubormoqchiman deganman. To'g'risi ishonmagan. Keyin man manzilni olib uyimdagilar borgan. Uyimdagilar borganda videosi ham bor. Birinchi, ikkinchi marta ko'rishim bo'lgan. U paytda mani mashinamni luki bo'lmasdi. Xolamni mashinalarini olib oluvdim. Uyimizda mashina ko'p edi, man aka boshliq olib ketuvdi. Xolam mashinalari luki bor edi.
lyukni ochib o'sha yerdan turib qarab gaplashib turganmiz. U meni videolarga olgan ekan. Lyukdan gaplashganmiz, ichkarida sovchilar, onamlar kelib gaplashayotgan bo'lishgan. Taqdir bo'lib shu ikkinchi marta borishganda xo'p deyishdi. Shu bilan keyin to'y bo'lib ketdi. Barbo aytmadilar. Qaysi san'atkorning qizlari ekanliklarini. Mayli, baxtli bo'ling avvalambor, Davron aka. Yana bir savol. Farangiz bilan munosabatingiz qanaqa? Begum Xalif bilan. Uni Siladan intervyusini ko'rdim. Unga ham shu savolni bersalar. Buni men ko'rmadim, onamla ko'rishgan ekan. Onamla yetishdi, ayolim bilan ko'rishgan ekan. Ha, yaxshi dedim. Keyin chaqirishlarni chaqirganlardan keyin men qiziqib ko'rdim. Birinchi kirsam, birinchida Glavniyga Farangiz intervyusini qo'yib qo'ygan ekansizlar. O'sha yerda ko'rdim-da, o'zi qismlarga bo'lib qo'yibsizlar. Davron bilan munosabatlari. Ochig'ini aytaman, shunaqa intrigalar haqiqatdan topasizlar. Men lekin bunaqa intriga yoza olmayman YouTube kanalimga. Marjonani to'y kuni o'zim hayron bo'ldim. YouTube'ga bitta kirsam, Davron to'yda urush chiqardi, to'polon qildi. Bilmayman, nechta ilova bor edi yo'da. Lekin qoyil, nima qilib bo'lsa ham YouTube kanaliga odamlarni, zritellarni jalb qilishyapti. Menda shu narsa yo'q. Menga ham o'rgatsanglar yaxshi bo'lardi. Xullas, Farangizga qaytadigan bo'lsak, Farangizni men jurnalist paytidan taniyman. U ham xuddi shu gapni aytibdi. Jurnalist paytida meni akam bilan partnyor bo'lib o'ynashgan, Abdurasul akam bilan. Sherzod obrazidagi partnyor bo'lib o'ynashgan. U paytda ofisga kelishardi. Farangiz odamlarni yonlariga kelib dublyajga ovoz bergani, keyin o'zi ovoz bermay qo'ydi, boshqa beradigan bo'ldi. Ofisdagi u paytda men advokat serialiga kastingga kelgan paytlarim edi. Shashlik yeb o'tirardik pastda. Bu bilmayman, Farangizni xarakteri juda ham ochiq. Chetdan qaragan odam visokamerni deb o'ylaydi, juda ham kalon bo'lmoqdi bo'ylaydi. Bu unaqa qiz emas. Men ham boshda shunaqa o'ylaganman. Instagram tarmog'ini, Instagramni yurg'izishini ko'rib juda o'zini o'ziga katta baho bergan qiz deb hisoblardim. Lekin gaplashganimdan keyin unaqa emas. Yaxshi o'rta chiqadi Farangizdan. Juda ham yaxshi i kallasi yaxshi ishlaydi. Tan olish kerak. Aqlli. Aqlli. Undan keyin Instagramni yurg'izishi menga juda ham yoqadi. Juda tiniq yurg'izadi, xatolarsiz yurg'izadi. Ну, bilmadim. Men keyin to'y nimasi bilan bo'lib ketdim, Farangiz bilan aloqa qila olmay qoldik, Turkiyaga ketib qoldi. Vaynlar ham olmay qo'ydinglar? Ha, vayn u umuman hech kim bilan ola olmay qoldim. Chunki to'y arafasida juda bosh og'riq ko'p bo'lar ekan. Bizada birinchi to'y bo'lgani uchun juda qiynaldim, katta farzand bo'lganim uchun hech nimaga vaqtim bo'lmadi. To'y amallab o'tkazib oldik, endi harakat qilyapman. Ну, partnyor topishim kerak. Nora bilan nimadirlar qilmoqchimiz. Chunki Instagram tarmog'imga umuman e'tibor bermay qo'ydim. Muxlislarni ko'p yozishyapti menga. Yangilik qo'ymay qo'ydingiz, faqat rasm nimadirlar qo'yadigan bo'lib qoldim. Yangilik qo'ydingiz-ku, mashinani alishtirganingizni. Tabriklayman, qalam bor. To'xtanglar, shu joyida bitta narsani aytib o'tib ketay. Qattadir paparatsiyadami, qaysidir saytda yozibdi, shu men 300 so'mga olganmishman. U meni akamni mashinasida. Taniysizlar, Zohir Shohjo'rayev. U yerda men ochiq oydin aytganman, o'sha mana nimaga mashinamni sotdim. Mana menga alhamdulillah erishdim bu bora dedim-da, oxirida shunaqa deyish hammamizga nasib qilsin deganman. Asl o'tdi mashina. Hammamiz shunaqa mashinalar olaylik deganman-da, prigor qilib qo'yganimda uni boshqa saytlar Davron Asqar mashinasi, yangi mashina olibdi. U paytda mashinamni sotgan paytim edi. Mashinamni yengillash maqsadida bir Malibu olmoqchi bo'ldim. Ну, Malibu juda qimmat. Mashinalar narxi juda oshib ketdi. Gentra'mni sotib, keyin qora Gentra oldim. Yonimdagilar hammasi qora Gentra olgani. O'zim ham qora olish niyatim yo'g'ida, olmoqchi emasdim ham. Yonimdagilar qora olgani uchun men ham qora olgim kelib qoldi.
o'shaning uchun past, ya'ni har doim mashinam oq bo'lgan. Bilmayman, tryoqsa o'tgani qo'yganimdan keyin. Hamma sizni rostdan ham haqiqatdan ham mashina oldi deb o'yladi Dorani. Yo'q, ilohim oliy, yaxshi niyat. Ilohim ham shunaqa o'ylab tursin va oliy. Xudo xolasa mana shu 2023-yil o'shanaqa mashinalarga bizani ham yetkizsa. Amin. Amin, sizlarni ham ilohim. Lekin niyatingizga qarab Alloh beraveradi. Men hozir siz bilan intervyu berishim ham bir paytlar menga orzu bo'lgan. Mana shunaqa bu joyda intervyu berish menga tushunga ham kirmagan. Niyat qilganman, o'sha payt niyatim xolis bo'lgani uchun ham mana hozir birga o'tiribmiz, siz menga intervyu olasiz. Shukr. Xudoga shukr. Nu o'sha narsalarga, o'ylagan narsalaringizga erishganingiz. Menda bir vaziyat bo'ldi. To'ygacha namoz o'qirdim. Namoz o'qirdim. Xudodan so'raydim. Chunki men so'raydigan narsam bor edi. Keyin o'zimdan to'g'risi o'zimdan ko'nglim qolib ketdi. To'ydan keyin bir qancha muddat shunaqa qiynaldim. Sababini o'zim bilmayapman. Shu darajada qiynaldimki, hatto to'ydan keyin hammadan boshida qiyinchilik bo'ladi, chunki to'yga hamma narsangizni sarflaysiz, o'ylagan narsangizdan ko'proq rasxod bo'ladi. Qo'qondagi uchastkamizni remont qildik, Toshkentni remont qildik. O'ylaganimizdan ko'p pul ketib qoldi. Keyin bu yerda to'yimdan keyin bir vaziyat bo'lib qoldi. Hech qachon yonimda pulsiz qolmasdim. To'yimdan keyin qanchadir muddat shunaqa holat bo'ldi. O'sha paytda erkak kishiga juda qattiq ta'sir qilar ekan. Keyin nimaga bunaqa bo'ldi deb o'zim o'yladim. Keyin xayolimga faqat bitta narsa keldi. To'ydan keyin uyqu qochadi. Bomdodga tura olmay namoz o'qishni to'xtatib qo'ydim. Keyin o'yladim, erishib olguningacha so'raysan-da dedim. Erishganingdan keyin bo'ldimi, ishing bitdi, ishing loydan o'tdimi dedim. Xudoga shukr, lekin o'sha paytida hech qachon boshingizga yomon narsa kelsa, odam xafa bo'lmaslik kerak. O'sha paytda boshingizga yomon narsa keldimi, Xudo sizni unutgani yo'q ekan. Demak, hali sizni Xudo unutmagan. Yomon narsa qilsangiz ham, hech nima bo'lmasa, unda qo'rqish kerak. Alloh unutib qo'ygan banda bo'lishdan qo'rqish kerak. Bu men har doim nimadir yomon ish bo'lib qolsa, xohlagan mayda ish bo'lsa ham, qachon menga qaytib kelar ekan deb kutib o'tiraman. Har doim. Ko'p holatda mashinam urilardi. Shunaqa bo'lib bir o'ndilini ortganimni o'shanda Xudoga shukr, Xudo unutmabdi deymanmi? O'sha paytda yoki o'sha sababdan borib keyin kechirim so'rayman. Nima bilmadim, hammada har xil. Menda shunaqa. Daronaga vaqtida qo'shiq aytgansiz-da, mana qo'shiq aytib tanilmagansiz, lekin aktyorlik qilib tanilib ketdingiz-da. Nimaga hozir eng sevgan kasbingiz qo'shiqchilik bo'lsa, nimaga aktyorlikdan ketyapsiz, qo'shiqchilikdan emas? Yaxshi savol berdingiz. Hech kim savol bermasdi. O'zimni kanalimda ham o'zimga savol bermagan edim. Qo'shiqchilik menga juda ham yoqadi. Lekin nimadir sabab bo'ladiki, shu qo'shiqchilik yo'lim hech ochilmayapti. Lekin rosa ham qoqlayman, yengal shularla qilib qo'yganman. Bir nechta yengal shularim bor, hamma narsasi tayyor. Shuncha qo'limda mana birga operatorlar bilan ishlaymiz. Hamma narsa menga tekin. Aktyor, aktrisalar hammasi tekin. Bitta klip ola olmayapman. Bilmadim. Avval klip olgansiz, premyerasini qilishga pulingiz bo'lmaganda. Hozir imkoningiz bor, lekin qilmayapsiz. Hozir premyeralarim ham bepul. Nimaga? Kanallarda premyeralarim ham bepulga aylantirish imkoniyatim bor, lekin yo'lim ochilmayapti shu joyga. Balki Xudoning o'zini aytgan payti bordir. Balki shuning uchun ham yo'lim ochilmayotgandir. Lekin tezroq ochilsa yaxshi bo'lardi. Harakat qilaman, Xudo xolisa, mana shu yangi yilgacha ilohim harakat qilib, shu ota-ona haqida bitta yangi ashula qilganman. Monolog dialoglari bilan. O'shanga klip olish niyatim bor, nu yaxshi bo'lardi. Yangi yilgacha olib premyera qilsam.
Nasib inşallah niyetsiz gedin. Daha halis. Endi har bir narsa, har bir insonni davronaki bilasiz. Yigit bolami, qiz bolami, farqi yo'q. Har bir insonning boshida yaxshi va yomon kunlar bo'ladi. Sizdagi eng yaxshi kun va eng yomon kun qaysi kunlar? Eng yaxshi kunim to'yim. Hamma shunaqa bo'lsa kerak. Eng yomon. Eng yaxshi kunim to'yim. Menimcha eng yomoni ham to'yim bo'lsa kerak. Patso yurdim. Yo, albatta hazil. No, bilmayman. Yomon kunim boshimda u darajada yomon kunim bo'lmagan. Xudoga shukr deyman. Balki bo'lgandir, men uni yomon deb hisoblamasman. Uni aniq bilmayman. Lekin eng yaxshi kunim to'yim. Eng yaxshi vaziyatlarim bu ota-onam bag'rida o'tayotgan kunlarim. Bilmasam. Yomon kun ilohim bo'lmasin. İlohim shu savolingizga javob bera olmay butun umr. İlohim, yaxshi bo'lsin. Sizning intervyuingizni ko'rdim. Keyin yana ikkinchi intervyuingizni ko'rdim o'zingizning kanalingizdagida. İkkita intervyuda ikki xil gapirgansiz. Siz 94-yilmisiz, 95-yilmisiz? 95-yilmi? Balki adashgandirman. Men to'g'risi qaytib ko'rganim yo'q u intervyuni, o'zim ko'ra olganim yo'q. Endi yetdingiz, endi ko'raman. Davron aka, sizni ko'pchilik Babnik deb o'ylaydi. Rostdan Babnik deb o'ylashadi. Shu gap rostmi? Rostdan Babnikmisiz? O'sha boy aytganimda, hamma Babnik deb qaysi qiz bilan tanishib, aktrisalar o'rtoq bo'lib, ham suhbat bo'lib, mana bilgandan keyin yoriladi. Boshida o'zini uzoqtib, men hayron bo'laman, nega unaqa? Shuncha odam o'tiribdi, mendan uzoqlashib muomala qilyapti deyman. No, keyin yaqin bo'lganimizdan keyin o'zi aytadi, "Men sizni Roza Babnik deb o'ylardim." Tudim sudim deb aytishadi. No, bilmayman. Hammaning fikri o'zi bilan, hamma qanaqa fikr chiqadigan bo'lsa, o'ziga o'sha hamroh bo'lsa. Keyin savol, nimaga aynan san'at sohasidagi qizlarga turmushga chiqish taklifini bermagansiz? To'g'rirog'i, san'at sohasidagi qizga uylanmadingiz. San'at sohasidagi qizga uylanmadingiz. San'at sohasi o'zi juda qiyin soha. Buni qabul qilish ham qiyin. Menda rashk shunaqa kuchliki, bilmayman, san'at sohasidagi qiz aniq san'atdan chiqib ketardi. Demak, hozir ayoz ishlamaydi. Yo'q. O'qitish, o'qiydilarmi, o'qimaydilarmi? Xudo xolasa, bu yil o'qishga kiruvdi. 4ta institutga topshirib kiruvdi. Men xohlamadim. Nega? Yangi kelin ham juda ham yosh. Oldin oilaviy sharoitni sal ko'nikib. Chunki hali ko'p narsani bilmaydi. Uydagilar ham qaynona, qaynotamlar ham shuni etib bizga berishga o'zingizlar tarbiyalab olasizlar deb. Shuni hisobga olgan holatda uni oldin o'qishga emas, oldin uydagi institutga topshirib olsin deydi. O'qishga bermadim. Xudo xolasi bu yil, yangi yilda o'qishga topshiradi. Agar kirsa, omadi kelsa o'qiydi. Bunga shunaqa xo'p deb qo'yganman. Bilmasdim. Va'da bergansiz. Ha. Ertaga Davronaga farzandli bo'lasiz. Xudo xolasa yaqinda farzandli bo'lasiz. Farzandingiz san'at sohasidan ketaman desa qo'llab-quvvatlaysizmi? Yo'q. Nima uchun? O'zingiz ketyapsiz-ku mana. Men ketyapman. Meni hayot shunga majbur qildi. Hayot shu yo'lga olib kelib qo'ydi. Taqdir deydi-ku. Taqdir meni mana shu yo'lga olib kelib qo'ydi. Balki farzandimni ham taqdir shu yo'lga. Lekin men birinchisiga qiz xohlayapman. Nima uchun? Xudoni bergan avvalo. Xudoni bergani. Nu baribir niyatga bog'liq. Alloh farzandingizni 3 oylik bo'lganida farishtalarni yuborib, qornida so'rar ekan. Farishtalar Allohdan so'rar ekan. Qiz bo'lsinmi, o'g'il bo'lsinmi deb so'rar ekan. Alloh o'shanda buyruq berar ekan. Shuning uchun ham men niyat qilganman. 3 oygacha yaxshilab niyat qilib olishim kerak. Qiz bo'lsin deb. Xudo xolasa qiz birinchisi qiz bo'lsa ham tezroq onaga yordam beradi, ham otaga mehribon bo'ladi. Agar qizni to'g'ri tarbiya qila olsangiz, u sizni jannatga olib boradi. Bir tarafdan juda ham og'ir. Qizli bo'lish bir taraf mas'uliyati juda katta qizni. O'zatiga 18, 20, 23 yil yoningizda bo'lishi mumkin. O'sha paytdagi mas'uliyati juda ko'p narsani hal qiladi.
Bu dünya için bulması hem bu dünya için kop narsani hal qiladi. Endi harakat qilaman. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Otaga mehribon bo'ladi deyishadi. Ko'ramiz. Nasib inshaalloh bo'lsin. Hozir o'zingiz ayolingizga 18 yoshda uylandingiz-ku. Ertaga qizingizni ham 18 yoshda uzatgan bo'larmidingiz? Ayol kishini qancha kechiktirganingiz sari shuncha u nima desa bo'ladi. 18 yoshidan uzatmasangiz 18 dan keyin o'zini vaqt soati keladi, o'zi ayon bo'ladi. Qachon vaqt soati kelgani. Taqdir o'zi olib kelib qo'yadi. Agar taqdiri bo'lsa 17 yoshda ham bera olasiz. Unga siz qarshilik qila olmaysiz. Alloh shunaqa peshanasiga yozgan bo'lsa. Nu ko'ramiz. Men o'ylayman bu intervyuni qaynana qaynatadan ko'rishadi. 20 yoshlarda bersam kerak. Nu lekin ayoli maqulli. 18 yosh bo'lgani bilan ko'p narsani tushunadi. Yaxshi aqli borligi uchun ham men sovchi yuborganman. O'zini fikri bilan ish yuritadi. Va meni fikrimni juda ham hurmat qiladi. O'sha uylanishimdan oldin surishtirib nima qilganingizda o'zingizga to'g'ri kelsa keyin sovchi yuborasiz-da. Nu, menga to'g'ri kelgan. Doron aka, mana bu Qodirxon serialda o'ynagan rolingiz bor-ku, shu bilan o'zingizni hayotdagi xarakteringiz o'xshashmi? O'xshab ketdi. O'xshamasdi. Oldin umuman o'xshamasdi. Borib-borib shu odamga aylanishga majbur bo'lganman. Chunki vaziyat shuni taqozo qilib qo'yotdi. Qodirxon serialidagi meni obrazimdagi odam beshavqat odam. Shunaqa. Beshavqat. Qachon u yuragini ochishi mumkin? Qachonki o'ziga u insonni shu darajada yaqin olsa. Faqat o'sha yaqin insonlariga o'zini ocha oladi. Oxirgi paytda hech kimga o'zimni ocha olmayapman. Faqat yaqinlarimga i och birovga o'zimni ochish to'g'ri ham deb o'ylamayman. Chunki erkak kishini dardini hech kim bab tushunmaydi. Tushungan taqdirda ham hech kim yordam berib qo'ya olmaydi. Chunki seni dushmaning ham sansan, seni do'sting ham sansan. O'zingdan boshqa hech kimga ishonma deyishadi. Shu qoidaga rioya qilgan holatda va hayotiy tajribamdan kelib chiqib, o'zimdan boshqa hech kimga ishonmaslikka qaror qilganman. Davronni juda sirli odam, sirini boy bermaydigan odam deyishadi. Shu gap qanchalik rost? O'zi aslida mendan gap olish juda ham qiyin. I biror gapni menga yetsa mendan olish rostdan qiyin. Nu bilmadim, bu narsani meni atrofimdagilardan so'rasangiz, menimcha yaxshiroq bo'lar. Bir intervyungizda qiz bola ayol kishi bilan qo'l ushlashib salom alik qilish gunoh deb aytgan ekansiz. Hayotda ham shu narsaga amal qilasizmi? Hayotda qisman darajada amal qilaman. Qisman. Lekin qisman darajada yo'q. Nega? O'zim yonimda mana yaqinlarim bor, lekin begona ayol bilan hech qachon qo'l cho'zsa ham qo'l cho'zib, to'yda ham kimdir qo'limdan kelib ushlab olishga harakat qiladi. Belimdan quchoqlab olishadi. U rasmga olgan odamga ko'rinmaydi-da. U qo'li orqangizda bo'ladi-da. Faqat o'zingiz bilasiz u nima qilayotganini. Juda ham ko'p bunaqa holatlar bo'lgan. To'g'risini aytaman, u paytda men o'zim uyalib ketaman, o'zim g'alati bo'lib qolaman. O'sha paytda hech qachon rasmga tushayotganimda qo'limni oldimda turg'izmayman. Qo'limni har doim orqamga mundoq qo'yib olaman ayollar bilan rasmga tushayotganimda. Chunki ba'zi bir rasmlarni ko'rganman, qo'lim mundoq turgan bo'lsa, xuddi belidan ushlab turganga o'xshab tuyulib qolgan paytlari bo'lgan. Shuning uchun ham qo'rqaman. O'zim otam san'atkor bo'lganliklari sababli yoshligimizdan shuni ichida bo'lganmiz. Har bitta aytgan noto'g'ri gapingiz sizning hayotingizga qanchalik ta'sir qilishini juda ham yaxshi bilaman. Bunga ko'p guvoh bo'lganman. Shuning uchun har doim o'ylab gapirishga harakat qilaman, o'ylab ish qilishga harakat qilaman. Rasmga hatto muxlislar bilan rasmga tushishda ham sal distansiyada rasmga tushishga harakat qilaman.
bir tarafdan ba'zi bir paytlar bo'ladi, mana oddiy o'zimni kinoni nazarda tutadigan bo'lsa ham shunaqa sahnalar bo'ladi, ilojingiz yo'q, o'ynashingiz kerak. Chunki u vaziyatni boshqacha holatda inson tasavvur qilolmaydi-da. Yaqinda bir vaziyat bo'lib o'tdi. Nora hozir og'riq betob o'zini personajida rak kasalligiga uchragan, ko'krak bezi saratoni zlokatsiya deb aytilgan. Ayoli o'ladi, o'lishini bildi eri. Ayolini yaxshi ko'randi, keladi. Kelib endi o'sha paytda meni kechiring nimadir deb yig'lab, ayoli rosa o'sha romantika bo'lib turgan paytda ayoli, hamma ayol erini yelkasiga boshini qo'yadi baribir. Mani kechiring deb kelib yelkasini boshini qo'yish kerak. Xayolimdan bitta narsa o'tyapti. Xotinim ko'rsa nima deydi? Xuddi mana shu bo'lgan epizod. Aktyorlarni eng qiynaydigan holat shu bo'lsa kerak. Agar ularda shu ayoliga hurmati bo'lsa. Man rosa ko'p o'ylandimda. Keyin ayolimga aytdim. Shunaqa shunaqa o'ynamasam bo'lmaydi. Ayolim san'atkor oilasidan bo'lgani uchun mani tushundi va ishonadi menga deb o'ylayman. Balki hamma ayol kishi baribir qaysidir miqdorda ishonadi-da, İnşallah lekin ishonadi, tekshiradi. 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 Doveryay, no Xuddi shunaqa. proveryay deydi. Shu tarafini nazarga olsak, uni baribir qaysidir miqdorda ishonadi. Shunaqa qilib o'sha holatdan o'tib oldim. Endi harakat qilaman unaqa epizodlar bo'lmasligiga. Baribir bo'ladi. Chunki hali voqealar oldinda. Juda qiyin voqealar bor bundan oldin. Keyin Demak, qiziq tomonga burilish bo'lyapti kinoda, qiziq serialda. qiziqlik sal kamroq. Chunki juda ham katta o'zgarish bo'ladi yaqinda. Hozir 60-seriyaga yetgan bo'lsak, 80 90-seriyagacha manimcha kino tubdan o'zgarib ketsa kerak. Davron obrazi ham tubdan o'zgarib ketadi. Demak, siz o'lishingiz kerak edi rolingiz bo'yicha, lekin tirik qoldingiz. Ha. Tirik qoldim. 4-sezon ketyapti. Hali ham o'lmadim. Hozir shu joyda Norani chaqiramiz. Nora tepadilar. Norani ham chaqirdik. Endi ikkalariga savol beramiz birma-bir. Hozir serial jarayonida shunda Nora vafot etadilar, to'g'rimi? Biz ocholmaymiz-ku. Lekin oxirgi Yo, yo, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Lekin bu yerda kasallik to'xtang. bor. Lekin biz buni ocholmaymiz, to'g'rimi? Lekin biz ocholmaymiz, nima bo'ladi, man o'laman, Yo'q. qolamanmi, nima qilaman? Sizlar shu Instagramdan kelib chiqib gapiryapsizlarmi? Ha? Instagramda oxirgisida xastaliklar haqida video qo'ydinglar ikkalaringlar. O'shanda hamma yozgan pastada. Shunda Nora vafot etadimi deb mana shu savolni berib. Bo'ldi, ko'rmay qo'yaveringlar. Mana qanaqa bo'ladi deb aytsak ham bo'ladi. Doron aka, gap so'zlarga qaraganda, mishmishlarga qaraganda, aynan Nora 9 kun oldin Turkiyaga uchib ketgan. Ha, nima uchib ketdingiz o'sha ayting? Ha, qochib ketgan. Bo'lsa qanaqa bo'lgan? To'yga taklif. Voy. To'yga taklif qilishim zo'r bo'lgan, lekin. Qanaqa bo'lgan? Anaqada kafeda aytgandingiz. Bilaman, albatta aytganimni. Kafeda aytganmidingiz? Floriyada. Xullas, bir kun Bahrom aka Zo'r TV'dagi Bahrom aka bilan Floriyada o'tirganimizda Nora bilan Odina ham birga edi o'sha yerda. To'xtasingmi? Bular ham ovqatlangan kelishibdi. Kutilmaganda. Ovqatlangan kelib o'tirgan bo'lishgan. Bahrom aka Odinani ko'rib, ko'rishgan ketdi-da. Nora o'sha yerda ekan deyishdi. Man hayron bo'laman. Nora, qaysi Nora? Partnyor. Deyishdi, keyin chiqdim-da. Chiqib, ko'rishib, bu yoqda ovqatlanib o'tirishdi. Salom alik qildik. Bitta vaynam olishga ulgurdik o'sha yerda. Bahrom aka qildilar-da. Ikkita oldik manimcha. Vayn oldik, keyin o'sha paytda Nora ham kuni to'yim. O'sha kuni kutaman desam, yetardingiz o'sha kuni tashab qoldi. Ha, chunki o'sha hamma Na, narsa kazitsa bular Turkiyaga o'zi biletlar olib, hamma narsani tayyor qilib bo'lishgan ekan.
Bular uchadigan paytda oldiroqda bo'lgan. Keyin surilib qolgan bo'lgan. 3-4 kunga keyin men uje aytganimda surilib bo'lgandi. Ya na suramas deydi osha. Ha, juda ham o'tgan. Demak, bu gap so'zlar hech qanaqa ahamiyatga ega emas. Yolg'on chiqqan. Agar rost bo'lgan, men haligacha aytaman, to'yimga kelmagansiz. Qochib yorgansizlar deylar. Odina, Odina bilan ham juda ham yaqinmiz. Odina bilan o'rtoqmiz. Mendan kattamilar. Odina ham bilan. Shunga hayron qarab turibman. Odina ham bilan yaqinmiz. No yoshlari yosh ko'rinadi. Yosh ko'rinadi. Mendan yosh ko'rinadilar-da. I ularni ham to'yga taklif qilganman. Ulardan ham xafaman. No endi xafa deganda unaqa emas. Ba'zi kelmaganlar. Ulamiz, ha. Qochib yorishganday bular. Voy, qochib yorishgan. Shunaqa situatsiya, shunaqa to'g'ri kelib qolgan. Qaysi xislatlari yoqadi o'sha syomka paytida o'ynab keta olalami, o'ynamaylami yoki norona qaysi xislatlari o'ynab keta olalami, o'ynamaylami, hammasi ochiqcha gaplaydi. Qanday aytinchi? Ha, men aytayim birinchi. Ikkalaning hurmati bor. Ayollar izzati bor. Xullas, bizda nora o'zi aytganimdek boya birinchi partnyorim ham nora bo'lgan. Birinchi partnyorimiz Dilafruz bo'lganmi? Hozir bizaga nora deydi-ku. Yo'q, unda partnyor qanaqa, lekin turmush quradigan, yaxshi ko'rishib, sevishish romantik rolda nora bilan birinchi nimam boshlangan. Advokat serialida. O'shandan bilardim, nora u paytda meni umuman o'pitim yo'q edi, men vaqti o'ynamasdim. Endi hali boshlagan paytimda. O'sha paytdan poddeshka qilardi, chunki Nora uje o'qirdi. Aktrisalikdan xabari bor edi, yaxshi o'ynardi. Nu, kuchaysa kuchaydiki, talanti kamaymadi hozirgacha. Lekin men masalan umuman 1 gram ham qiynalmayman Nora bilan rol o'ynagan, chunki men xohlagan emotsiyalarni to'g'ri ba'zi paytda xohlagan paytimda chiqarib bermaydi. Boshqa narsaga chalg'ib. No, lekin juda ham ko'p vaziyat. 99% har doim partnyor bo'lgandan keyin bir-birini tushunib o'ynash kerak. O'sha 1% gapingiz bo'ldim. Ana YouTube'dagi videolar bor-ku. Mana shunaqa. Onda-sonda kulga keladi. Shunaqa. O'zingiz oqlaring shunaqa. Gapingiz to'g'ri bo'lmoq. Xullas. Xullas, Nora bilan partnyor bo'lish menga juda ham oson. Qulay. Qulay, oson. Chunki Nora bilan oldindan tanish bo'lib, oldindan do'st bo'lganimiz uchun bemalol xohlagan obrazimizni o'yna olamiz-da, bir-birimizdan tushunamiz. Nima yaratish kerak bo'lsa, maslahatlasha olamiz. I Noradan ham juda ko'p narsalar so'rasam, juda ko'p ma'lumot bor bunda ham. Ko'p narsani partnyorlikda qilamiz. Menga shu taraflari yoqadi. Endi siz ayting. Endi hammasini teskarisini aytaymi? Atilatda kamera bor. Yo'q, men chiqib turaman, xolasiz. Davron akada partnyor bilan partnyori birinchi o'rinda eshitib biladilar. Главныйсы-да bu. Kimdir o'zinikini xolab o'zinikini o'tkazishi yaxshi ko'radigan aktyorlar bilan ham ishlab ko'rganmiz, partnyorlar bilan. Sahnada ham yoki bo'lmasa kameraning yonida ham. Yo'q, birinchi o'rinda partnyor siz, partnyori siz his qilsangiz, uni siz, u sizni his qilsa, главный bittasi mana shu narsa. O'sha bor. Eshitadilar, nima xolavamiz, nima kerak, rejissor nima so'rayapti, o'sha narsalarni birga maslahatlasha olamiz. On молодец. O'sibamiz sekin-sekin birga. Serialdan tashqari, insoniylik jihatdan qaysi xislatlarni hurmat qilasiz? Noranim? Bu safar endi sizga gapiring birinchi. Mayli, endi erkak kishilarning hurmati bor. Yana mi? Bemalol. Men eshitib olmanda, o'shani teskarisini aytish uchun. Eshitib olmanman. Bo'ladi. Nima deyishni bilmaysiz-da, men aytaman, keyin orqasidan siz. Xullas, Norani insoniy jihatidan xo'sh, sen topib oling u tarafini. Bilib turing. Albatta, g'azil juda ham ko'p bunaqa holatlari. Kak o'g'il bolada kiyondossa bo'ladi. Chunki xohlagan paytingizda nimadir yordam so'rasangiz yo'q demaydi. Har doim turib bergan. Har doim nima yordam so'rasam yo'q demagan.
ko'p paytda vaqti tig'iz bo'lgan paytda ham men shoshilinch nimadir video reklama olgim oladigan paytim bo'lib qoladi. To'g'ri reklama olishimiz kerak. Shunaqa tushib berasmiz desam bo'ldi deb hech qachon yo'q demagan. Sizdami hammasi? Xullas. Keyin yana nima xislatlaringiz bor edi? Bilmadim, endi hammaga har xil ko'rinaman-da. Hozir sizga boshqacha ko'rinaman, bularga boshqacha ko'rinaman. Hamilyonman-da. Xullas. Ko'rib turganingizda biz bemalol gaplasha olamiz. Shu tarafini hurmat qilaman. Yana bitta tarafi bor. Bu bitta menga emas, hammaga taalluqli. Distansiyasini zo'r ushlaydi. Distansiyani bunaqa ushlaydiganini ko'rmaganman. Chut kushib qo'yadi. Biro doim gapira olmaydi ham. Haddidan oshib nimadir gapira olmaydi. Shu taraflari yoqadi. Shu taraflari o'ziga juda mos deb o'ylayman. Distansiyani yaxshi ushlagani uchun ham mana shuncha paytdan buyon hech kim bilan sammanga borgani yo'q, kamanda bilan. Juda ham aqlimiz kamanda. Har bitta kamandada kelishmovchiliklar bo'ladi. Hayronman, hali ham bular shu kelishmovchilik bo'lmayapti deb. Kelishmovchilik bo'lmaydi, oraning o'rtasida urushib qolgan paytlaringiz bo'lmaymi? Bo'ladi. Lekin urushib qolishmas. Qattiq tortishib qolgan, xafagarchilik bo'lgan. Yo'q, bo'lgan taqdirda ham yo'q, biz kelishamiz. Любой payt urushsak ham mirni boy etdim-ku, ochig'ini aytish kerak edi. Menda shu xarakter bor, bunda ham bor-da. Siz mana bunaqa ish qildingiz, men yuzimga bemalol yeta olaydi. O'shaning uchun ham hurmat qilaman. Xohlagan paytimda xohlagan gapimni ayta olaman. Keyin babi aytadi-da, kelib menga kelishsa bo'ladi, nimadir. Ну, insiz. Tugadi. Tepadagi gaplarga qo'shilaman deydi-yu. Yo'q, aytmang. Qaysi xislatlarni aytaman? Sifatli kilami rostdan ham. Yo'q, men unaqa shaxsiy hayot nimadirga hech kimnikiga aralashmayman, boya aytdilar, o'zlari ham tan oldilar. Men ne to'liq bularnikiga, nafaqat bularnikiga, atrofimda hech kim meni men o'zimga yaqin deb hisoblab, o'zim yaqin olgan insonim bo'lsa, qaysi ma'noda? Meni ukam bo'lsin, akam bo'lsin, kimdirim, rodnoyim bo'lsa, tushuntirmoqchi bo'lganimda. Uni hayotiga, shaxsiy hayotiga aralashishi mumkin. Samamna qivasi, mamna qivasi, mamna qa yurmadi. Lekin ish jarayoni, ko'chadagi tanishlar bilan hech qachon men shaxsiy hayotiga aralashmayman. Men o'layman, endi shaxsiy hayot bu ko'chada, da. Ish jarayonida hammasi joyida. Boy etib o'tganlaridek gaplashishimiz, bir-birimiz bilan hazillashish, boshqa hamma narsa me'yorida, syomka jarayonlarimiz, gruppa hammasi bilan aka-ukalar bo'la, hamma bilan juda yaxshi kelishgan, ko'z tegmasin. Menda qo'pol qilib aytganda pretenziya yo'q bularga. Hozirgacha ham bo'lmagan, hammasi joyida. Urushchi menimcha hozirgacha ishlayapmiz birga. Yillar o'tdi chunki. Ancha yil o'tdi orada. Demak, yaxshi partnyorsizlar. O'sha Qodirxon seriali davomida yig'lash sahnalari ko'p bo'lgan-ku. Haqiqatan ham chin dildan his qilib yig'lagan paytlaringiz bo'lganmi? His qilib. Menda deyarli hammasi shunaqa. Endi o'sha paytda xuddi o'zini boshqacha qabul qilib ketasiz-ku shu narsaga. Ko'p bunaqa holatni men norozi kuzataman, chunki buni soxta yig'lagani bilan haqiqiy yig'laganini ajrata olmayman-da. Masalan, chunki har pasti kinoga kelganda ham yo'q yig'laydi-da. O'sha soxtasi qaysi, haqiqiysi qaysiligini bilib olasiz-da. Ну, менде менде болады, қачонки рахматли Мирза Азизов образларини бу ерда аралашиб қолса сериалда ўша пайтда и она билан кўп бўлади. Она билан кўп ичим ўздан ўзи тўлиб кетаверади, билмайман нимага. O'sha gaplashganmiz, partnyorim Gulchehra Nosirova ustozimiz juda ham professionallar. Boshida yig'lamasdim, yig'laydigan kadrlar bo'lardi, tizzalariga boshimni qo'yib o'tirsam, sochim mamtidan tortardilar-da.
O saçım ben bunu koyuna oturup saçım tartardılar. Kuzum yaş gibi getirdi. Hemen yollarını bilirler. Şu derecede profesyoneller. Ne oluyken Nara'nı bilemem. Kop halatta rastlanam yığılıydı. Cüdeyem kop halatta. Onu ben azret alayım. Çünkü 5 yıldan bir yana bir partner. Paşti her günü hazır Sen kabul yapaydı. Bir yerken hafta da 3 mertte, 4 mertte bu kaldı. Ne oldu? Her günü söyüm geldi. Paşti 1 yıl her günü söyüm ki oldu. Değerli. Önceden de çözülemiyorsun. 3 yıl, 3 yıl boladı bakalım. Gelecekte bir Türkçe ortağın göz, davrandaki karakterli insan olursa. Obraz mı hayattaki özlerin Hayattaki, karakteri mi? hayattaki. Yo, bilmedim. Ma öyle görmedim ma onlar sana. Olup olmayı. Yo. O hayal başka o ozuniki ki var. Hayal başka narsalar. Sizce? Hı? Hayatta mı yok ki Bu hayatta Nora'nın karakteri yaxşı. Lekin menga to'g'ri kelmaydi. Yo, nega? Bo'lardi. Nima bo'lardi? Uylangan Uylansa bo'lardi. Uylansa bo'lardi. Uylansa bo'lardi. Uylansa bo'lardi. Ha. Ha, Uylansa bo'lardi. No, lekin bize de dostlikdan başka narsa yok. Çünkü bu narsani o'ylashga nima ham bo'lmagan fursatim. İyi. Ben keyin topib qo'yganman de Bu şartta top geldi. Bahtlandırmayı top gene geldi. Floriya'da. No, bilmiyorum. Lekin ben çümgeyi hem görmeyen Floriya'dan toplamadım. Çünkü Floriya'da oturardım. Floriya'da oturken payetimde kelisi yo'da açığı hamma bolla yo'da kızla keladi, kızla oturadı. Kızlarını ko'rgani kelishadi. O'shanda bir marta kelgan, çünkü shuncha paytdan buyon Floriya'da o'tiraman, boshqa joylarda ben ko'rmagandim. Opasi ham aytgan, opasini yaxshi tanirdim, ben bilan yaqin o'rtog'i edi. Opasi aytgan, hamma aytgani uchun keyin ben uje harakat qilganman, boshqa yerdan surishtirishni boshlaganman. Manda qaynotamlar Nora kim degan. Nora kim? Nora'ya uylangan bu bola deyishyapti-yu degan. Ko'rmaganlar de endi Unashtirilganimizdan serialda. keyin. Serialda ham ko'rishmagan. Bu xotini bor Nora bilan unashtirilgan u nima? To'yi bo'lgan u Nora bilan deyishgan. Biz klipda chiqqanimizda kelin ko'ynaydi. Biz anu nima qo'yuvdik? Don Don Ziki o'ynab qo'yganmiz. U tarqab ketib qolgan. O'shandan keyin bizani to'yi bo'ldi deb o'ylashgan. Manda-chi? Anaqa adam o'rtoqlari ha Axtamboy qizingni to'yiga etmadim sanadi. Adaga shaqa deyishgan. Demak ikki tomonda ham sizlarning chiqqanlaringdagi Ha o'sha rolik tarqagandan keyin shunaqa ham shunaqa deb o'ylashgan. Ha U qaynatam aytdim-ku, shunchaki qaynatam. syomka vaqtida olingandi. Вроде o'zimiz uchun Don Don Ziki просто o'ynalgandi. U birdan tarqab ketdi-da. Menga fikr kelib qoluvdi. Don Don Ziki o'ynaysiz, yutgan nimadir deb. O'zimizdan o'zimiz ovorudik, tarqab ketib qoldi u. Lekin yomog'ingiz bo'lmaydi, davay. Demani bo'lmaydi. Manday bolaga uylanish, iya, o'ylayapsizmi? Ma bo'lmaydi demadim man. Man aytdim, ma hayotdagimi yoki serialdagi anaqa Bu obrazlar serialdagi bo'lsa. Unda o'ylab ko'rishga. Albatta hazil, o'rtoqlar Hammasi hazil. bilan Ma ko'rbaslar qanaqa ba'zida ish jarayonlari nuqul yig'i bilan o'tadi. Mana shu darajada ko'p yig'laganim bilan. Man tugatimiz deb o'ylayman. Boshim. Uch qo'yib qo'yuvdim. Mana mush. Manda turibdi-da. Gapirib tushadi. Shu darajada ko'p yig'laganimdan ko'zim shu qizarib, ishib ketaman. Ko'zlarim achishadi, уже ochamin degan darajada bo'lib ketadi. I boshimga qattiq og'riq kiradi. Bular mana shunaqa orada bitta ikkita anaqa bilan kayfiyat ko'tarib turadilar-da. Do'stlikning navbati bo'lsin. Bundan beri ham o'sha Ilohim. serialdagi ijodlaringizga omad tilaymiz.